gmurojaat yani, na siyosiy na ijtimoiy emas bu harbiy masala bo'yicha murojaat bo'ladi urush boshlanishi arafasiga kirdik e, ya'ni dunyo urushi ehtimoli bor bu urushga yevropa ittifoqiga natoga qarshi e, askarlar tayyorlanyapti bu askarlar ruslardan iborat bo'lmasligi uchun go'yoki eski sovetlardan hamma o'ydiki bega kirgan hamma davlatlar bu urush tarafdori ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun vladimir putin hozir barcha nimalarni bosimni ishga solgan o'ylaymanki o'zbekiston hokimiyatiga ham bu bosim bo'lyapti zudlik bilan odabga a'zolikka o'tish ya'ni kuzatuvchilikdan a'zolikka o'tish va yuz ikki yuzta bo'lsa ham askarni uning Amerika berish masalasi bu o'zbekistonni kelajakda xalqaro tribunalga davlat sifatida olib chiqadi bu bir ikkinchi zudlik bilan iqtisodiy har qanaqa g'arb dunyosida rivojlangan davlatlardan keladigan iqtisodiy yordamlar <laughs> yoki bo'lmasa kreditlar <laughs> oldi sotdi hamma narsa zudlik bilan to'xtatiladi buni e'tiborga <laughs> <laughs> olish kerak putinning e, bosimlariga uchib qo'rqib bitta ham askar kuzatuvchi bo'lsa ham bitta askar harbiy attasheni ham e, lugansk donetsk bo'lgasiga berilmasligi kerak o'ylaymanki o'zbekiston hokimiyati aqlini ishlatadi shu paytgacha u meni xohishim bilan odga kirmadik deyayotgan bo'lsa ham shunday desin ama biz cemaatçilikti. Bu meselede katlık duruşka ki ingi 5-6 yıldan beri davet kırp kere yapmış. Bunun için ıı, Özbekistan bana bunun faydasını bugün göredi. Çünkü Putin gitara yok. Bu meselede bütün ıı, e, SNG devletlerinin, o yıldaki bir devletlerinin halkara tribunelge çıkışıge, uruş başlığı sispetide Hitler, tizimi qanday sudlangan e, bo'lsa xuddi shunday sudlanishiga qarab yo'llantirmoqchi ya'ni putin e, baribir keyingi davrda g'arb dunyosidan rivojlangan davlatdan uzilib qolgan iqtisodiy siyosiy ambargoda qolib ketadigan davlatlar rus imperiyasiga yem bo'ladi baribir ya'ni buni russiya rossiya qaytadan yana o'zi egallaydi degan maqsadda o'zim o'lib yo'q bo'lib ketsam ham rossiya imperiyasini shunday ularga meros sifatida buni qullarni qoldirib ketaman deb harakat qilmoqda u o'zi bilyapti endi yo'q bo'ladi u un yo'q qilishadi ammo baribir yana ketayotgan paytda bizni o'sha pesmahov qilib butun dunyoga bu urush chiqaruvchilar qatoriga qo'shib ketmoqchi endi alloh sabr bersin qirg'izistonga qozog'istonga tojikistonga bular bu ishning ichiga kirdi hech bo'lmasa o'zbekiston bilan turkmaniston o'zini bu nimadan saqlab qolayotganligidan xursandman men hech bo'lmasa chunki bu o'zbekistonning turkiston hududlarida bu ishda javobgar bo'lmasligi ertaga qolgan davlatlarga ham foydasi tegadi o'zbekiston hokimiyati mutloq va mutloq putinning bosimiga javob bermasin biz g'arb dunyosi bilan amerika qo'shma shtatlari bilan rivojlangan davlatlar bilan qo'limizdan kelgancha o'zbekistonni himoya qilishga parda orqasida bo'ladigan butun e, e, ko'rishuvlar muzokaralar jarayonida himoya qilishga davom etamiz ya'ni bizni hokimiyatni hukumatni yomon ko'ramiz unga qarshimiz degani davlatga qarshimiz degani emas buning uchun biz davlatimizni sevamiz shuning e, uchun ham shuncha yildan beri bu o'yidagi bir degan narsaga qarshi kurash olib bordik o'zbekiston kiritmaslikka nima qildik kimni xizmati bo'lgan bo'lsa bu sohada fikr mulohazasi bo'lgan bo'lsa rahmat barchaga hokimiyat ichidagi milliy kadrlarga ham rahmat ular ham astoydir xizmat qilishdi o'zbekistonni bu putinning qo'g'irchoq bo'lib qolgan hozir mana qo'g'irchog'i bo'lib qolgan bu harbiy guruhga kirmaslikda xizmati bo'lgan barchaga yana bir marta rahmat aytaman salomat bo'linglar bugungi video chiqishimda bu masalada ham albatta keyinroq to'xtalaman buning ko'ringan qismi ko'rinmagan parda orqasidagi gaplar nimalar bo'lib o'tgan endi ochiqlasak ham bo'ladi kimler bilen, kanaka güçler bilen gepleştik, hayırda gepleştik. Bu da hakikaten indi bundaki gün gepre Aman bari izler, rahmet